Piyoda umring bo'lsin ziyoda degan shior barchamizga tanish. Bu targ'ibot ortida piyodalar nafaqat hushyorlikka chaqiriladi, balki ularning huquqlari bilan bir qatorda majburiyatlari ham borligi ta'kidlanadi. Maqsad harakat jarayonlarida ularga talofat yetmasligi uchun ogohlikka chorlashdir, ammo e'tiborsiz piyodalar ham oramizda kam emas. Tahlillarga ko'ra, piyodalar ishtirokida sodir bo'layotgan ko'ngilsiz hodisalarning aksariyatiga aynan piyodalarning o'zlari sabab bo'lmoqda. Men yo'lni qatnov qismi bilan harakatlanib kelyapsiz. Ijrasiga aytib o'tmayman. Mana tartibga solingan chorak bu, tartibga solingan piyodalar yo'lakchasi bu. Mana shu yerdan o'ting, xo'pmi? Ha. Qayta takrorlayman. Ha. Bor yo'g'i 50 metr naridagi piyodalar o'tish joyiga borishdan erinib, belgilanmagan joydan kesib o'tish, belgilangan joylarda ham telefon, quloqchin kabi vositalardan foydalanish, qatnov qismini ajratib turgan temir to'siqlardan sakrab o'tish va hokazo holatlar sabab bugun ko'pchilik insonlar oilasi bag'riga qaytish baxtidan mosuvo bo'layotir. Navoiy viloyatida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan kun davomida piyodalar bilan bog'liq profilaktika ishlarini olib borish, ushbu turdagi qoidabuzarliklarni aniqlash va qoidabuzarlarga nisbatan qonuniy chora ko'rishga qaratilgan reyd tadbirlari olib borilmoqda. Avtomashinasini taqiqlangan joyda qoldirib, o'zi temir to'siqlar osha bozor hududiga o'tib ketgan akamiz yonimizga kelar ekan qilgan qoida buzarligidan uyalib ketdi. Mashinani ham to'xtatish mumkin bo'lmagan joyga to'xtatib, yana harakat qoidalarini ham buzib, mana qarang, yo'lni ikkiga ajratib qo'yadigan bu qanaqa tushunish mumkin bu? Men insonlikka to'g'ri kelmaydigan ish qildim, faqat bittasini omonatini sirrosh degan ishga berganim. Bir marta ilojim bo'lsa kechir. Aylani bor, to'xtatish joylar bor, to'g'rimi, bozor hududida? Shunday, faqat ichkarida bitta yosh bolalar, ayol borligicha ularni ham ichkariga olib kirgani aniq qilmaydigan. Eslatib o'tamiz. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-chi moddasiga ko'ra, piyodalarning yo'l harakatini tartibga soluvchi signallarga bo'ysunmasligi, ularning yo'lning harakat qismini belgilanmagan joydan kesib o'tishi, bazaviy hisoblash miqdorining 3dan 1 qismi miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Zoir Yo'ldoshev, Doniyor Eshniyozov, Navoiy.